mendan olislarda, mendan uzoqda. Tonglardan yiroqda, kundan yiroqda. Meningsiz huvullab qolgan qishloqda yo'limga intizor mening onam bor. Daryo mehri nedan yaralgan ekan? Bunchalar tirano, bunchalar ulkan. Xafa bo'lishni ham eplolmaydigan yo'limga intizor mening onam bor. Balki tushlarida meni ko'rgandir. Kelar deb nonga sut izlab yurgandir. Yo'l boshida ilhaq kutib turgandir. Yo'limga intizor mening onam bor. Mendan olislarda, mendan uzoqda. Mendan olislarda, mendan uzoqda. Tonglardan yiroqda, kundan yiroqda.